Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Jamol Yaxshiboyev. Sizlar mening YouTube'dagi Dodiq TV kanalida tomosha qilib turibsizlar. Sizlarga men muhim yangilik haqida, dzyudo bo'yicha yangilik haqida ma'lumot bermoqchiman. Toshkentdagi katta dublga turnirimizda o'tkaziladi. Joriy yilning 5-martdan boshlab poytaxtimizning Humo arenasida dzyudo bo'yicha Toshkentda katta dublga turniri start olardi. Og'aylar, Markaziy Osiyo mintaqasida ilk bor tashkil etilayotgan ushbu musobaqada dunyoning 72 davlatidan jami 508 nafar dzyudochi chempionlar hamda Tokio Olimpiadasida yo'llanma olishi mumkin. Ochkalar tatamiga chiqariladi. Avval xabar berganimizdek, musobaqa mezboni sifatida O'zbekiston terma jamoasining murabbiylari ham har bir vazn toifasiga 4 nafar dzyudochini ishtirok etishiga huquq beradi. Murabbiylarimizning aksariyat vaznlardagi bu imkoniyatdan foydalanishi jami 45 nafar dzyudochimizning Toshkent katta dublga turnirida qatnashishiga, tatamiga chiqishiga ruxsat oladi. Afsuski, jarohat olib, Hikmatilla To'rayev, Muhammad Karim Xurramov singari terma jamoasining yetakchi a'zolari poytaxtimizga mezbonlik qiladigan musobaqada ishtirok eta olmaydi, og'aylar. Bu dzyudochilar o'tgan yili yoshlar va kattalar o'rtasida o'tkazilgan O'zbekiston chempionatida g'olib hamda sovrindorlar sifatida joy olgan. Endi sizlarga O'zbekiston terma jamoasidan erkaklar 62 kg vazn toifasida kimlar ishtirok etadi? Aytaman. Sharafiddin Lutfullayev, Dilshod Baratov, Kimron Nurullayev, Mirzohid Muhammadjon 66 kg vazn toifasida Sardor Nuraliyev, Muhriddin Tillalov, Dilshod Yuldoshev, Artyom Shurutboybibin. Dilshod Yuldoshev degan so'zga e'tibor bilan esda olib qoling. Men Dilshod Yuldoshev haqida yana bir ma'lumot beraman video davomida. 73 kg vazn toifasida Jaloliddin Boynazarov, G'olib Sulaymonov, Murodjon Yuldoshev, Obidxon Numonov. 81 kilo vazn toifasida esa Sharofiddin Boltaboyev, Suhrob Tursinov, Arslan Tojiboyev, G'iyosjon Boboyev. 90 kilo vazn toifasida Davlat Bobonov, Doston Meliyev, Shir Muhammad Jandirov, Ozod Murodov. 100 kilogram vazn toifasida Muzaffar To'rayev, O'tkir To'rayev, Shohboz Po'latov, Aql Murod Xudoyberdiyevlar. 100 kilo va undan og'ir vazn toifasida Alisher Yusupov, Shahrux Baxtiyorov, Islom Ravshanqulov, Sherali Jo'rayev. Sherali Jo'rayevni taniysizlar. O'zbekiston jahon chempioni, O'zbekiston chempioni, bir necha turnirlar g'olibi, dzyudochi, dzyudo ustozi desam bo'ladi. Ya'ni shunday odam haqida O'zbekistonda bir g'ururli O'zbekistonning shani, ori desa ham bo'ladi, Sherali Jo'rayevni ham. Endi men sizlarga Dilshod Yuldoshev haqida Eminni Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Shakarbuloq qishlog'ida tug'ilgan o'zimizning mahalliy polvon. Mana shu kechagi kunimizda umidli polvonlardan biri Dilshod Yuldoshev haqida videoni ko'rsatib, ozgina video qismini qo'yaman. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like tugmachasini bosib bilmagan joylarimga kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Videoni podlisya qilib tanishlarga yuborishingizni iltimos qilaman. Mana shu oq yaktakli dzyudochimiz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan Qamshaharimizda 72 davlat o'rtasida bo'ladigan turnirda, dzyudo bo'yicha bo'ladigan turnirda zo'r yutuqlardan birini egallab olishiga tilakdosh bo'lib quvvatlab turamiz degan umiddaman. Xudo xohlasa videolarini topib YouTube'ga o'zim yuklashga harakat qilaman. Sizlardan kommentariya va like tugmasini kutib qolaman. Hammaga rahmat. Sizlar bilan men Jamol Yaxshiboyev.